Республика Махсус комиссиясының 2020 ел 6 майдаги қарорыда юналишсіз таксилер юлаучы ташыш үчін автотранспорт васта салоны да хайдаучы орындығы юлаучылар орындығыдан шаффаф пластик яки махсус пленка білян тосылген болышы, хайдаучы ва юлаучы тыббейні қопда болышы, юлаучыларын автотранспорт вастасы салоны арқа орындығыге өткезіліші, хамда фақат ос худудыда харакетленіші лазымлеге белгіленген. Ушбу тартып, шу елнің 8 май санастан жори етілішіні инабатке алып, юл харакет хавсілігі ходымлары білян біргелікті. Айнан ушбу санада пайтақт юллардаги вазиятны ўргандик. Айни пайтта биз Яшнобод туманидаги авиасозлар диҳқон бозори яқиндамиз. Кечирасиз-у, ҳурматли ҳайдовчи, сиз ҳозир карантин қоидаларини жуда ҳам қўпол равишда бузяпсиз. Йўлларингиз ўтилмаган, сестан автоулоғингизни шаффоф билан тосмагансиз. Энди тосаман, ҳозир обедда ишхонадан тарқатадиган. Сиз энди эмас, уже тосиб бўлган бўлишингиз керак, ёки йўлчи олиш керак эмас, фақат доставка билан шуғулланиш керак. Майлими, сиз ниқобингизни олсангиз, биз юзингизни аниқ кўриб олайлик, сизми, сизмасми, чунки бу ерда йўлварақингизда Мирсидиқов Маҳаммадга бериливатди-да, бу ерда Хамзали Алишер Долимзодни бошқариб. Йўқ, бошқа. Бошқасини бериб юборсин, унда ўзингизни беринг-да, ўртоқ. Эски ўтган ойдаги йўлварақ. Bulaga umuman taalluqli joyi yo'q. Men o'zim unaqa xabarim yo'q edi salafan tortishdan. Hozir uydan chiqqan paytim edi. Nimaga xabaringiz yo'q? Hamma joyda, ijtimoiy tarmoqlarda, televideniyada aytib yotibdi. Televideniyani televizor uyda yo'q, rost ko'rganim yo'q edim-da. Lekin boya telefon keldi, men shu salafan tortiladi, ishxonaga kelasizlar dedi. Endi borish niyatim bor edi. Siz nima kecha faoliyat yuritmagan? Yo'q, kecha faoliyat yuritmagandim. Sizni mana tashkilotga sizga ma'lum qilmadim. Yo'q, ma'lum bugun ma'lum bo'ldi-da bu. Buni chiqqaniga 2 kun bo'ldi, nimaga endi sizga ma'lum qilishmagan? Endi bu yo'lni bilmadim. Taksi avtobusi o'rtaga shaffoflikni ajratuvchi, ya'ni salafan tortilmasdan yo'lovchi tashiyotganligi aniqlandi. Hujjatlarni tekshirish jarayonida haydovchining yo'l varaqasi ham yo'qligi aniqlandi. Shu sababdan haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib avtoulovni jarima maydoniga qo'ydik. Ko'rilayotgan choralar haydovchilar salomatligini asrash, koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilganligini anglamagan ayrim haydovchilar belgilangan tartibni eshitmaganliklarini ta'kidlashmoqda. Haydovchi yangi tartibdan xabardor bo'lmagan taqdirda yo'nalishsiz taksi faoliyatini amalga oshiruvchi xo'jalik yurituvchi subyektlar mas'ullari ularni ogohlantirishi va mavjud tartib bo'yicha choralar ko'rishi kerak edi. Ma'lumki, Toshkent shahri hozirda sariq toifadagi hudud hisoblanib, bu yerda belgilangan vaqtdan tashqari paytlarda avtotransport vositalari maxsus ruxsatnomasiz harakatlanishi mumkin emas. Shunday bo'lsa-da, bu tartibni buzib, belgilanmagan vaqtda bemalol yo'llarda yo'lovchilar bilan harakatlanayotgan haydovchilar ham aniqlandi. Elektriklar yo'g'ir tashidi dedim, nimaman deb. Tushuntiraman, lekin sizga belgilangan vaqt bor-ku. To'g'ri, endi sal voqliroq chiqib qo'yaman. Nimaga amal qilmayapsiz? Endi buni uyda o'tirib. Voqliroq emas, vaqt soat qarang, necha bo'ldi? Siz ancha vaqtli chiqqansiz. Endi 5 gacha ushlab o'tirmayman, bolalar endi ishni bitirib bo'lgan ekan, o'sha ketsin degan maqsadda. Ming bor uzr, lekin anaqa chiqish niyati yo'q edi o'zi. Unda taksida ketish kerak edi, taksi ruxsat etilgan hozir. O'rtaga shaffoflik anaqasini to'sib, bemalol odam tashiyotdi hozir. Qayerda turasiz bu yerda? Men o'zim 5 bola turaman, bular katishga turar ekan, ishni qilib bo'ldi, elektriklar shu. Masofani qarang qancha? 5 bola bilan katishmi? 1.5 km chiqadi. O'zim sizni tashlab kelaman, bo'ldi, orqa qaytaman sizlarga. Bizga belgilangan tartibda faqat ertalab soat 7 dan 10 gacha va kechki payt 5 dan 8 gacha harakatlanish kerak. Surochniy qoldi, masalan. Nima surochniy bo'ldi? Nima bo'ldi surochniy? Nima bo'ldi? Jiyanlarga borib qarash kerak. O'shanga qattiq tashlangan ketdi. Bugun 8 may kuni Yashnobod tumanida o'tkazilgan reydlar davomida shu yo'nalishsiz taksilarni shaffoflik salafan tortilmasdan yo'lovchilari tashib yurganligi aniqlandi. Hamda fuqarolarni maqsadsiz shaxsiy avtoulovda karantin vaqtida karantin qoidalariga amal qilmasdan harakatlanib yurganliklari aniqlanib va barcha haydovchilarga nisbatan tegishli choralar ko'rilib, SES xodimlari tomonidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, avtoulovlar belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yildi. Pandemiya sharoitida qo'yilgan cheklovlar asta-sekin yumshatilmoqda. Shunchasiga sabr qilgan, yana biroz uyda qolib, belgilangan tartiblarga amal qilsak, yaqin kunlarda koronavirus chekinadi va odatiy hayot tarzimizga qaytamiz. Sabr qila olmagan, karantin qoidalarini buzganlar esa guvohi bo'lganingizdek jarimaga tortilmoqda. Shunday ekan, uyda qoling.